Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Bu videomuzda biz kundalikkomni nastroykalarini ikinci qismini davom ettirib boshlaymiz. Buning uchun brauzerga kiramiz, kundalikkomga kiramiz va kirish qismini bosamiz. Bundan login parollarimizni terib, tizimga kirishni bosamiz va kundalikkom ochiladi. Bu bo'limdan ta'lim bo'limidan administrator bo'limiga o'tamiz. Bu yerda tashkilot haqida qo'shimcha ma'lumotlar aloqa uchun logotip boshqa narsalar to'ldirib o'tganmiz. Fanlarni, binolarni, xonalar va joylarni o'tgan darsda to'ldirib, xonalarni qanday qilishni qo'yib, xonalarga kirib ko'ramiz. Mana xonalarimiz joylashtirilgan. Bundan keyin biz qo'ng'iroqlar jadvaliga o'tamiz. Qo'ng'iroqlar jadvalida mana qo'ng'iroqlar jadvalini ham tuzib qo'yganmiz. Siz uchun bu yerga nomi yoziladi. Birinchi darsdan boshlab butun haftada bir xil va soatlar yozib chiqiladi. Birinchi navbatniki qo'ng'iroqlar jadvalida esa ikki navbatda o'qiganlar uchun ikkinchi navbatga ham mana jadval to'ldirib qo'yamiz. Soat 1 dan boshlanib 6 soat 17:55 da tugayapti. Boshqaruvga qaytamiz. Endi hisobot davrlarini yaratamiz. Navbat bilan ketyapmiz. Hisobot davrlari ham bizda hech qanday hisobot davri yaratilmagan. Bo'sh turibdi. Buning uchun biz davr yaratish tugmasini bosamiz va bizga bu yerga yozamiz. 2021-2022 o'quv yili. Maktablarda choraklar bo'lgani uchun choraklarga belgi qo'yamiz va keyingi qadamni bosamiz. Keyingi qadamda bunaqa oyna ochiladi. Bu yerdan biz birinchisiga bu yil 6 sentyabrdan dars boshlanadi deyishyapti. Sentyabr 6 sentyabrdan dars boshlanadi va hozir shu tarixi qoyinlarni ham to'ldirib chiqamiz. Mana Vazirlar Mahkamasining 15 mart 2017 yili chiqarilgan 180-140-sonli qarorida yozib qo'ydi. O'quv yili davomida ta'tillarning muddatlari quyidagicha belgilanadi. Kuzgi ta'til 4 noyabrdan boshlab 6 kalendar kun. Endi sentyabrdan boshlangandan keyin 4 noyabrdan boshlangandan keyin 3 noyabrda bizga dars oxirgi kuni bo'ladi. Birinchi choragimiz tugaydi. 3 noyabrda. Va endi bunda 6 kalendar kun deyapti. 6 kalendar kun bo'lgandan keyin 4 boshlab noyabrning 10 bo'ladi. Keyingisi qishki ta'til 28 dekabrdan boshlab 14 kalendar kun. Ya'ni bu 28 dekabrdan bo'lgandan keyin 28 dekabrdan boshlab degani uchun biz 27 dekabr qo'yamiz. Dekabrdan boshlab 27 dekabr kuni 28 dam olish kuni. Va bu yerda 14 kalendar kuni. 14 kalendar kuni bo'lgandan keyin 28'den başlayıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 kalendar kun dam olish bo'lgandan keyin 11 yanvardan dars boshlanadi. 2022 yil 10 yanvardan dars boshlanadi. Yana o'tib qaraymiz. Oxirgi ta'til 21 martdan boshlab 7 kalendar kun. 21 martdan boshlab. Demak, 20-si 19-ni qo'yamiz, chunki 20-si yana yakshanba kuni dam olish kuniga to'g'ri kelar ekan. 19 oxirgi dars kuni bo'ladi va undan keyin dam olish bo'ladi. Va necha kun deyilgan? 7 kalendar kuni. 21-dan boshlab 2022 yil martda 21-dan boshlab. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 demek 28 Mart'tan başlayıp 28 Mart'tan başlayıp ders başlayıp ve bu ahırı 25. 2022 yıl 25. Mayıs'ın ahırı dersimiz böyle. Onu doldurup kalma aldık ve keyingi qadam tugmasini basamız. Bana bizge bayramlar ko'rsatib ketildi. Biz mabodo kim qo'shimcha bayramlarni qo'shmoqchi bo'lsak, birorta masalan 12 may
Bayram koşmakçı buysak hala bu hakkında ham tuğluk malumat yazalımız. Malumat bir tanız. Bayram koşumça özgür üçü bayramlar. Mesela hayat bayramları gelişi mümkün. Bu hakta ham sizlere ait bu tipi tanız. Bana sabah davrını yana çıktı basalımız. Sabah davr muvaffakiyatlı yaratıldı. Sabah davrı yukhatka kayıt şarkı saklaştı basıp koyalımız. Bana başkaları bu tanız. Sabah davrıya giriyorumuzda yani bizde sabah davrı cari yok sabah davrı haslı bölümü şimdi sabah davrıdan bu yönden ki biz sınıflarını yaratıp çıkışımız gerek hani sınıflar hani sınıflar yeni sınıf tanımlayalımız sınıf kodu birinci A sınıf tanımlayalımız sınıf normal şartımız Smena birinci sınıf birinci navbette. Maksimal to'ldirish oran kerakmas. Sınıf jurnalini tanlang. Umum ta'lim korreksiya. Boshqaruv umum ta'lim tanlaymiz. Parallel sınıfı bir tanlanadi. Birinci sınıf bo'lgani uchun bir, ikkinchi sınıf bo'lgani ikki, uchinchi sınıf bo'lgani uchni tanlaymiz. 2000 o'quv yili 2022 o'quv yili hisobot davri tanlaymiz. Birinchi navbatda o'qigani uchun birinchi navbat qo'yamiz. 0 dars raqamlarini jadvaldan chiqarish. Chaqirish. 0-chi 0 oy dars bo'lsa, mana bundan boshlanadi. Bizda 0 oy bo'lmagani uchun mana buni birinchi darsdan boshlanish uchun buni qo'yamiz. Birorta ma'lumot bo'lsa, birinchi sinf haqida ma'lumot yozishimiz mumkin. Bo'lmasa, sinf rahbarini belgilaymiz. Xo'sh. Ruziyeva Zulfuza birinchi sinf rahbari 6 sentyabrdan 6 sentyabrda sınıf rahbarlık bo'ldi. Psixolog Normurodov Isoq domla. Normurodov Isoq Maqsumovich. Yaratish. Mana bizning birinchi sinfimiz yaratildi. Birinchi sinfimiz yaratilib bo'lingandan keyin biz bunga o'quvchilarni qo'shishimiz kerak bu sinfga biriktirishimiz kerak o'quvchilarni biriktirish uchun o'quvchilar bo'limiga o'tamiz va bu yerdan sinfga qo'shish bor import qilish bor sinfga qo'shish degani bittalab o'quvchilarni sinf avlasiga kirib chiqishimiz kerak import qilish degani esa Excelga tayyorlab olingan ma'lumotlarni import qilamiz qanday holat tayyorlab olamiz mana birinchi sinf ota-onalarni bosganmiz mana bu holat ochiladi mana hammasi tayyor turibdi sinflarni yozib bo'lganmiz undan keyin biz buni ko'chirib olamiz import qilishni bosamiz bizda birinchi qatorda ustunlar nomi turadi maktabga yangi shaxs tanlashga biz ichiga qo'yamiz va keyin qadamni bosamiz yo'q faylni tanlashimiz kerak ekan faylni tanlaymiz kompyuterda D diskda o'qituvchi hujjatlari kundalikkomda o'quvchi ota-onalar 01 A sinf mana endi keyingi qadamga bosamiz Famil ismi otasiz ve cinsi tuğulgen sana. Keyin. Tuğulgen sanasından keyin qanday qarindoshligini qo'yamiz. Unga nimaga import qilinmasin deb turibdi, sababini hozir o'rganib mana hozir biz xatomizni topdik o'quvchilar bo'limidan qaysi o'quv yilini to'ldirayotganimizni to'ldiramiz keyin qaysi sinfga va o'quvchi ota-onalar bo'limini tanlaymiz bu yerdan qaysi sinfga tanlandi hammasi tanlandi bo'lingandan keyin yozamiz mana bu yerga qarindoshning familiyasi qarindoshning ismi qarindoshning otasining ismi
Qarindoshning jinsi. Xo'sh, qarindoshning tug'ilgan kuni. Qarindoshlik turi. Undan keyin familiyasi, ismi, otasining ismi, ayol. Xo'sh. Jinsini tanlaymiz, tug'ilgan kuni. Maktabga kelgan, maktabga kirish sanasi. Xo'sh. Sinfga kirish, birinchi sinf bo'lgancha sinfga kirish ham sinfga. Mana bunga sinfga kirish, maktabga kirish sanasi ham bir xil bo'ladi ikkalasi ham, chunki birinchi sinf bo'lgancha va keyingi qadamni bosamiz. Bizda xato kamchiliklar qolmadi. 29 ta o'quvchi bor ekan, o'quvchi ota-onalari yoki A sinf. Xo'p, endi keyingi qadamga bosamiz. Bizda hammasi import uchun tayyor bo'ldi va import qilish tugmachasini bosamiz. Ko'chirib o'tkazish. Mana bizda muammolar paydo bo'ldi. Bu odam maktabda avvaldan bor. Deb Mansur. Bunga hozircha bo'sh qo'yamiz. Chunki bu o'qituvchi bizda bu kishi o'qituvchi sifatida bizda ish olib boradi. Buni hali to'g'irlashni ham o'rganib o'tamiz. Mana endi ko'raylikchi. Yana shunaqa vaziyat. Yana bosib ko'raylikchi. Hozir bu joyini to'g'irlaymiz. Biz buni import qilinmasin deb bosib ko'ramiz. Bu ikkalasi import bo'lmay qolgan taqdirda ham sinfga kirib otasini qarindoshligini belgilab qo'yish imkoniyatimiz bor bo'ladi. Mana bizga tayyor bo'ldi. Boshqarib o'tamiz. Sinflar. Bizda bitta birinchi A sinf bor. Endi biz o'quvchilar bo'limiga o'tadigan bo'lsak, mana o'quvchilarimiz ko'chirib o'tkazib bo'lindi. 29 ta mana ko'chirib o'tkazildi. Boyagi Usmonov, Feruzman, Usmonova, Zuhralar hali qarindoshlari tasdiqlanmagan. Birinchi biz bunga bo'lsamiz. Bu yerdan qarindoshlar bo'limiga o'tamiz. Internetimiz o'chdi. Hozir yana davom ettiramiz.